Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Allah subhanahu wa ta'ala o'zining ulug' oyi Ramazon sharifda ixlos bilan umid bilan qilayotgan ibodatlarimizni, xayri ehsonlarimizni dargohida qabul qilgan bo'lsin. Bu oydan o'zining roziligini topib, gunohlarimiz mag'firat qilingan holda Alloh taoloning rahmatiga qamralgan holimizda chiqishni Alloh taolo o'zi nasib etsin. Ruhiy tarbiya silsilasiga oid suhbatlarimizning bugungi kungi mavzusi mo'min musulmon bandani qalbida maqom bo'lib turishi lozim bo'lgan sifatlardan biri vara sifati to'g'risida bo'ladi. Bu ishda astoydil Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yolvarib yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelgan harakatni qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatni barchamizga manfaatli, foydali, samarali bo'lishini nasib etsin. Vara so'zi arab tili lug'atida bir narsadan tiyilish, tortinish va xijolat bo'lish ma'nolarini anglatadi. Biz tilimizga uni farhezgorlik deb tarjima qilganmiz. Ya'ni farhez qilib ba'zi bir narsalardan inson o'zini tiyadi. Ana shu narsani imkoni bo'lsa ham ko'ngli tortmagani uchun qilmaydi. Bizda farhez ma'nosini tibbiy ma'noda ishlatishga odatlanganmiz. Ba'zi bir bemorlarga ma'lum oziq-ovqat yoqmasa, ularga alohida o'zlarini sog'liklariga to'g'ri kelinadigan bir oziq-ovqatni iste'mol qilishni tabiblar tavsiya qiladi. Ana shu narsani farhez taom deyiladi. O'zini boshqa taomlardan tiyib, farhez taom bilan kifoyalanib turgan bemorni farhezdagi bemor deyiladi. Ya'ni qaysi ko'ringan ovqatni yeyavermaydi, to'g'ri kelgani bilan uni tanovul qilavermaydi, balki axtarib, o'ziga munosibini topib, zarar yetkazmaydigan, sog'ligiga foyda beradiganini tanlab, tabibni tavsiyasiga binoan iste'mol qiladi. Ana dindagi vara so'zi, parhez so'zi ana shundoq. Oziq-ovqat bo'lsin, kiyim-kechak bo'lsin, mol-u dunyo bo'lsin, nima bo'lsa bo'lsin, ko'ringanini olib ketavermaydi. Qarab, yaxshisini, o'ziga munosibini, faqat foyda berib, boshqa tarafdan zarar bermaydigan bo'lishini surishtiradi. Ana shuni parhezgorlik deyiladi. Arab tilida vara so'zi ishlatiladi. Ruhiy tarbiya ustozlari olimlarimiz, mashoyixlarimiz vara parhezgorlikni ilmiy tahlilini qilib, ta'rifini ham aytishgan. Shu ta'riflardan birida aytiladiki, vara parhezgorlik shubhali narsadan o'zingni tiyib uni tark qilishing, uyat bo'ladigan narsani
butunlay manfiy qilishing va o'zing uchun eng ishonchlisini izlashda nafsini mashaqqatga solishing. Demak, bir shubhali narsa turibdi. U ho oziq-ovqat bo'lsin, ho kiyim-kechak bo'lsin, ho moli dunyo bo'lsin, nima bo'lsa bo'lsin, shubha bor. Shubhali. 100% halol emas. Demak, uni tark qilasan. Uyat bo'ladigan, ayib bo'ladigan bo'lsa, shu ishlarni ichida olsang, odamlar uyat qiladi, ayib qiladi. Uni umuman yo'qotasan. Ana endi o'zingga munosibi, eng ishonchlisini izlab o'zingni o'zing qiynaysan biroz. Haqiqatdan ko'ringanini olmasdan munosibini izlaganda odam biroz unga vaqt kerak bo'ladi, harakat kerak bo'ladi, nafsini tiyish kerak bo'ladi va hokazo mashaqqat bo'ladi. Mana shuni vara, parhezgorlik deyiladi. Boshqa bir ta'rifda aytadiki, kiyim kechak va oziq-ovqatga nazar solasan. Ya'ni oldin ko'ringanda olmasa nazar solasan. Tekshirasan buni. Ana nazar solib turib, shubhasi yo'g'ini olasan. Bu oson, oson ta'rif. Faqat oziq-ovqatni kiyim kechakka qilib qo'yibdi, sodda ta'rif. Ana mana shu, demak, biz bugun o'rganmoqchi bo'lgan sifat vara'ni lug'atdagi va shariatdagi ma'nolarini qisqachasi mana shundan iborat. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari vara'da, parhezgorlikda hammaga imom bo'lganlar, ustoz bo'lganlar, namuna bo'lganlar va shu bilan birga o'zlarining hadisi shariflarida bu sifatni maqtab juda ajoyib bir gaplarni aytganlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadilarki, Rasul akram alayhissalotu vassalom menga murojaat qilib aytdilar: "Ya Abu Hurayrata, kun wari'an takunu a'badan nasi." Hay Abu Hurayra, sen vara'li bo'lgin, parhezgor bo'lgin, odamlarning ichida eng obidi bo'lasan. Agar sen parhezgorlikni o'zingga lozim tutsang, odamlarni eng obidi bo'lasan, ya'ni ibodatda eng yaxshisi, eng yuksagi, eng zo'ri bo'lasan degan ekanlar. Boshqa bir hadisda Rasul sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Xoyru dinukumul vara'u." Diningizdagi eng yaxshi narsa vara, parhezgorlikdir. Qarang, Islom dinidagi eng yaxshi narsalardan biri mo'min musulmon odamni vara'li, parhezgorli bo'lishi ekan. Boshqa bir hadisda Rasul akram alayhissalotu vasallam marhamat qilib aytadilarki, "Salasun man kunna fihi istawjaba thawaba wastakmala al-iman. Husnul khuluq yu'amilu bihi fin-nasi. Wal wara'u yahjibuhu an maharimillahi wal hilmu yaruddu bihi jahlal jahilin." Rasul akram alayhissalatu vasallam marhamat qilib aytadilarki, uch narsa bor. O'sha uch narsa qay bir odamda bo'lsa, unga savob vojib bo'ladi, iymoni komil bo'ladi. Uchta sifat bor ekan. Shu sifatni qay bir mo'min musulmon o'zida jamlab olsa, ana unga savob yetishi vojib ekan. Orqada qolmas ekan. Iymoni komil bo'lar ekan. Shu narsalar nima? Rasululloh aytadilarki, birinchisi husni xulqi bo'lsin. Odamlar bilan muomala qilish uchun. Kishilar bilan muomala paytida husni xulqli bo'lgan odam savobni vojib bo'lgan, iymoni komil bo'lgan odamlardan bitta sifatini, ya'ni uchta sifatdan bittasini o'zida mujassam qilar ekan. Ikkinchisi, o'sha odamni Allohning harom qilgan narsalaridan to'sib turadigan varasi, farhezgorligi bo'lsin.
Üçüncüsü, cahillerinin cehaletini kaytarıp duradığın halimliği bozan. Ana şu üç sıfatını kaybır bende, özü de cemlese, husnu hulku bosa, vera'ı, farhizkarlığı bolsa, ve halimlik sıfatı bolsa, ana şu adamga yürgeni de yuturgeni de savab yağılıp durar. Çünkü şu üç sıfat işlep duradı da, işlep duradı. Ve onun imanı kamul bo'ladi. Bu juda büyük bir makam hisoblanadi. Juda zo'r narsa hisoblanadi. Bir majlisda deyishadi sahobai kiramlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida bir kishining ibodati va ijtihodi maqtaldi. Boshqa birovni varai, farhizkorligi zikr qilindi. Şunda Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki vara' farhizgarlıkını başka narsaga almıştırmasan dediler. Uyada ibadet bilen içtihad bol yaptı. Onun mukabiliğe farhizgarlık vara' zikir kıl yaptı. Rasulullah'ın tavsiyeleri vara'ını farhizgarlıkını başka narsaga almıştırma diyaptılar. Anas ibn Malik radıyallahu anhu rivayet kılıp ettiler. Yo'lda Rasul Akram alayhissalotu vassalom bilan ketayotgan edik. Bir dona xurmo yotgan ekan. U zot alayhissalotu vassalom haligi xurmoni yerdan oldilar. Qo'llariga tutdilar-da, agar menga sadaqa harom bo'lmaganida hozir shuni yer edim dedilar. Ya'ni xurmoni tayini yo'q, qanaqa xurmoligini birov bilmaydi. Lekin Rasululloh vara qilyapti, farhezgorlik qilyaptiki, mabodo zakotga berilgan xurmo bo'lsa-yu shundan tushib qolgan bo'lsa, men yeb qo'ysam menga to'g'ri kelmaydi. Chunki Rasul akram alayhisolatu vasallamga zakotga ruxsat yo'q. U zotga va u zotning ahli baytlariga zakot olish mumkin emas. Keyingi hadisda mana shuni ham ko'ramiz. Farhezgorlikning oliy yuqori nuqtasi aytiladi ki akhaza al-Hasan ibn Ali tamratan min tamri sadaqati liyaj'alahu fi fihi faqala rasul sallallahu alayhi wa sallam lahu kikhun kikhun ama ta'rifu anna sadaqata la tahillu lana. Demak imam Hasan go'dak bola babasi bilan birga rasul akram alayhi salatu va salam bilan shu qo'ynlarda o'tirib, qo'liga cho'zib zakotga kelgan xurmodan bir dona olibdi-da, og'ziga solmoqchi bo'libdi. Shunda Rasululloh qiq, ya'ni yaxshi emas, halol emas deb turib, qo'lidan olib, sadaqa bizga halol emasligini bilmasmiding dedilar. Kichkina bolaga aytyaptilar. Ya'ni kichkina bola hali mukallaf bo'lgani yo'q. Shariatning taklifi yo'q unga. Unga gunoh yozilmaydi. Boshqa bo'lmaydi. Lekin shunga ham Rasululloh vara qilib nabiralariga, go'dakka sanga xurmoni zakotdan bo'lganligi uchun yeyishing durust emas, deyaptilar. Ana Allohning hukmi bilan Rasul akram alayhissalotu vasallam u kishini oli baytlari, ahli baytlariga, qarindosh urug'lariga zakot ruxsat berilmagan. Chunki ularga zakot berilsa, hamma o'shularga olib boraveradi zakotini. Ehtiromlari bor-da. Shuning uchun u yog'ini to'sib qo'yilgan. Ular olmaydi zakot. Mayli kambag'al bo'lsa, bordir, boshqa bordir, olishmaydi. Chunki boshqalarni yo'lini to'sishmasin. Ana shu ma'noda. Ana bu yerda ham Rasul akram alayhissalotu vasallam vara'ni bir namunasini ko'rsatyaptilar. Bunga o'xshagan hadisi shariflar juda ham ko'p. Ulamolarimiz ana shu vara parhezgorlik to'g'risidagi kelgan hadislar, asarlarni o'qib, tahlil qilib, tartibga solib, o'zlarini bir qancha xulosalarini ham aytganlar. Shu xulosalardan birida aytiladiki, parhezgorlik uch turli bo'ladi.
Birincisi vacib. Qachon vara parhezgorlik vacib bo'ladi desa, harom narsaniki bor undan uzoqda turib parhezgorlik qilish har bir mu'min musulmon uchun vojibdir. Ikkinchisi mandub. U qanaqa bo'ladi desa, shubhali narsa bo'lsa, undan o'zini tortish mandub. Uchinchisi fazilat. Fazl bo'ladi, ortiqcha narsa. Ortiqcha demak obro, sharaf. U qanday bo'ladi desa, ba'zi bir mustahab, ya'ni qissa bo'laveradigan narsalardan ham o'zini tiyadi. Ana u fazilat vara'i farhizgorligi bo'ladi. Imom G'azali rahmatullohi alayhi hujjatul islom o'zlarini kitoblarida vara'ni juda keng sharh qilganlar va uni turlarini u kishi ham o'z ijtihodlari bilan o'z nimalarida bayon qilganlar. Vara'ni birinchi turi deydilar Imomi G'azali adolat sohiblarining vara'i parhezgorligidir. U qanday bo'ladi desa, u parhezgorlik ana shu avvalgi aytgandek ba'zi bir qilsa ham bo'laveradigan, qilmasa ham bo'laveradigan narsalardan o'zini tiyish bilan bo'ladi. Ikkinchisi ahli solihlarning parhezgorligi vara bo'lib, unda shubhadan qochiladi. Shubhadan qochiladi, chunki Rasul akram alayhissalotu vassalomning nabiralari Imom Hasan ibn Alidan odamlar so'rashgan. Ma hafizta an Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Qala hafiztu an Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Imom Hasan, siz bobongiz Rasulullohdan nimani yodlab olgansiz deb so'rashdi odamlar. Imom Hasan aytdilarki, men Rasul akram alayhissalotu vassalomdan o'zini shakka qo'ygan narsani tashaginda shakka qo'ymaganini olgin deganini so'raganman. Yodlab olganman shuni dedilar. Demak, ko'nglingizda bu narsaga shu bo'larmikin degan keldimi? Darrov ko'ngil tortmadimi? Azgina o'ylanib qoldingiz. Ha, shak tug'ilib qoldi. De tashang uni. Tashangda umuman shaki yo'q, ko'rganda ko'nglingiz tortganini ana shuni oling. Ana shuni oling. Mana shunda demak, vara parhezgorlikni ahli solihlar darajasidagi demak maqomiga erishgan bo'lasiz. Uchinchisi muttaqinlarni vara parhezgorligi deyiladi. Bunga hujjat qilib Rasul akram alayhissalotu vassalomning boshqa bir hadislari dalil etib keltiriladi. Unda aytiladiki, la yablughul abdu darajatal muttaqina hatta la yad'a ma laysa bihi ba'sun mimma lahu ba's. Banda muttaqin taqvodorlar darajasiga yeta olmaydi. Faqatgina bir orqasidan bir gap chiqadigan narsani tashlab gap chiqmaydiganini olmaguncha dedilar. Qaraydiki, shu orqasidan bir gap chiqadigan ehtimoli bor, qo'y shuni qo'yay deb bunisini olishadi. Ana shunda demak haligi odam taqvodorlar darajasidagi vara parhezgorlikni qilgan. U ham halol, bu ham halol. Lekin bittasidan ozgina nimasi borki, bir narsa gap chiqib qoladi orqasidan. Ana shuni qilar ekan. Mana shunga o'xshagan maqomda Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, biz vara tufayli, ya'ni parhezgorligimiz tufayli 10 ta halol bo'lsa 9 tasini qo'yib bittasini olardik deydilar. Oldimizda 10 ta halol duch kelsa
to'qqiztasini olmasdikda bittasini olardik, o'sha kifoya qilardi bizga. Ana boshqa azizlarimiz aytadilarki, banda zarrachalik, zarrachalik narsada ham pokizalikni, parhezgorlikni istamasa, uni taqvosi komil bo'lmaydi. Bu zarrachaligi bo'laverar degan holatga bormaslik kerak. Zarracha bo'lsa ham, demak, haligi narsani e'tiborini qilish kerak, vara qilish kerak, parhezgorlik qilib, undan afzalini izlash kerak bo'ladi. Oliy maqomi Hazrati Abu Hamid G'azzoliy Hujjatul Islomni darajalaridan varada bu siddiqlar, shahidlarni darajasi deyiladi. Bunda endi oladigan har bir narsasini taktubi bilan surishtirar ekan. Bu o'zi halol. Lekin shu halolni shu holga kelishida sabab bo'lgan narsa nima? Uni kelib chiqishi qayoq? Buni qilganda boshqa bir shahvatlar o'ylanmaganmi? Demak, hamma atrofidan surishtiradi. Endi u juda ham yuqori, nodir shaxslarning gapi. Lekin shu ham mana shu darajalardan bir daraja deyilgan. Ibn Ajiba vara parhezgorlik darajasini biz o'rganib qolgan odatdagidek 3-3ga taqsimlaydilar. Bittasi avomlarni darajasi, ikkinchisi xoslarning darajasi, uchinchisi xoslarning xoslarining darajasi. Ammo musulmonlarning darajasi qanaqa bo'ladi desa, xilofga o'ralashib qolgan qo'riqxonaga tushmaslik uchun harakat bo'ladi dedi. Bu bir oz badiylashtirilgan gap. Bu yog'ini sodda qilib gapiradigan bo'lsak, umumiy musulmonlar ommasining varai, birinchi darajadagi vara, bu shubhali narsalarga yaqinlashmaslikdir. Ana shu ma'noni bayonida ulamolarimiz buyuk bir hadisni dalil qilib keltirishadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, innal halala bayyinun va innal harama bayyinun va baynahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nasi. Faman ittaqa shubahat لقد استبرا لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك ان يقع فيه اما ان لكل ملك حما الا وان حما الله محارمه الا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب dedilar. Mana shu hadis eng buyuk hadislardan biri hisoblanadi. Barcha mu'min musulmonlarning muhaddislari, fuqaholari to'planib Islomning madori bo'lgan hadis degan nomni olgan bir hadisdir. Ulamolarimiz aytadiki, shu hadis innamal a'malu binniyat hadisi va min husni islamil mar'i tarkihi ma la ya'nihi degan hadisni uchovi bo'lsa olamga tatidi dedilar. Haqiqatan buyuk hadis. Rasululloh aytadilarki, halol ochiq oydin turibdi. Hozir hamma musulmonlardan so halol nima desangiz, mana u halol, mana u halol deb atini aytib chiqadi. Harom ham ochiq oydin turibdi. U ham bor. Aroq harom, cho'chqa harom, palon harom, piston harom turibdi. Lekin dedilar, ikkovini o'rtasida shubhali narsalar bor. Ana shu shubhali narsalarni odamlarning ko'plari bilmaydi. Ilmlari yetmaydi. Bilmaydi. Kim shubhalardan saqlansa dini uchun va obro'si uchun katta bir yaxshilikni qildi. Baroatni o'ziga oldi. Kim shubhalarga yaqinlashsa haromga tushadi.
Bu xuddi qo'riqxonani chegarasida qo'y boqayotgan cho'ponning holiga o'xshaydi. Chunki yaqin turibdi-da. Bir oz e'tiborli bo'lsa qo'riqxonadan o'tib ketadi, man qilingan joyga o'tib ketadi. Ana shubhaga yaqinlashish bandaga shunday xatarli narsa. Ogoh bo'linglar, bilib qo'yinglar. Har bir podshohning o'zining qo'riqxonasi bo'ladi, chegaralab qo'ygan. Bilib qo'yinglarki, Allohning qo'riqxonasi o'zining harom qilgan narsalaridir. Yo'rga kirish kerak emas. Qo'ritib qo'ygan o'zi. Yana bilib qo'yinglarki, jasadda bir parcha go'sht bor. Agar o'sha yaxshi bo'lsa, tuzuk bo'lsa, jasadni kulluz hammasi yaxshi bo'ladi, tuzuk bo'ladi. U buzuq bo'lsa, jasadni hammasi buzuq bo'ladi. Ogoh bo'linglar, ana o'sha narsa qalbdir, deydilar. Mana shu hadisni qo'ldan kelganicha sharh qilamiz. Alloh o'zi yordam bersin. Demak, halol ochiq-oydin turibdi, harom ochiq-oydin turibdi, ikkovining o'rtasida shubhali narsalar bor. Shubha so'zi o'zi arab tilida o'xshash degan ma'noni bildiradi. Shabaha o'xshadi degani. O'sha shubhali narsani bir qarasang halolga o'xshaydi, bir qarasang haromga o'xshaydi. Unisimi, bunisimi aniq emas. Shuning uchun shubhali narsa deyilgan. Halol bo'lganda halol deb qo'yilar edi. Harom bo'lganda harom deb qo'yilar edi. U ham emas, bu ham emas, o'rtada turibdi. Shuning uchun bu narsa unga ham o'xshaydi, bunga ham o'xshaydi. Shar'iy ta'rifda ulamolarimiz aytadiki, ikki xil dalilga tobe bo'lib, hukmi aniq bo'lmay qolgan, ikki tarafga tortilgan narsani shubhali narsa deyiladi. Ana o'sha shubhali narsani, shubhali narsani mo'min musulmonlar nihoyatda ehtiyot bo'lishlari kerak ekan. Ko'pchilik bilmas ekan, buni bilganlardan so'rash kerak ekan. Xo'p, ana shubhali bo'lishiga sabab nima desa, bir narsa bor. Shuni bitta dalilda halol deyilgan. Ikkinchisida harom deyilgan. Shariatda shu ikki xil bitta narsani to'g'risida ikki xil gap kelgan. Birida halol deyilyapti, ikkinchisida harom deyilyapti. Shu halol degani oldin aytilganmi, harom degani oldin aytilganmi, uni birov bilmaydi. Demak, mana shu narsa shubhali bo'lib qoladi. Yana bir turi bor, unda ulamolar buni halolligi yo haromligi to'g'risida qiyos qilgan, ijtihod qilgan. Biri ijtihod qilib halol degan, biri ijtihod qilib harom degan. Uni ilmi shuni tortgan. Bu ham shubhali narsa, chunki ikkita olim yoki ikkita mazhab bir narsaga ikki xil gap gapirishyapti. Yana bir turli narsalar bor. Ularni misol uchun halolligi to'g'risida gap boru, lekin halolligi doimiymi, vaqtinchamidi, uni ham bilib bo'lmaydi. Mana bu narsalar hammasi shubhali narsalar. Bularni bilishda, anglashda, tushunishda faqatgina mujtahid ulamolarni gapiga suyanish kerak. Har kim o'zicha hukm chiqarib olsa bo'lmaydi. Yana bittasi bor dedi ulamolarimiz, o'zi shariatda hukmi bor. Lekin odamlarni ichida keng tarqalmaganlari uchun odamlar buni bilishmaydi. Shuning uchun ko'rganda shubha qilishadi. Bunga dalil qilib dob degan hayvonni keltirishadi ulamolar. Dob degan hayvon bor, shu shariatda hukmi bor, lekin odamlar uni ko'rmagan, bilmaganligi uchun haligi narsani, demak, hukmini bilmasdan shubhaga tushishadi. Bizi diyorda bu shubha nihoyatda katta darajada. Dob nima o'zi hech kim bilmaydi. Hadisda kelaveradi. Shuning uchun Imom Buxoriyni, Sahihil Buxoriysini tarjima qilgan tarjimonlar ana shunaqa bilmaslikni oqibatida uni kaltakesak deb tarjima qilishgan. Kaltakesak deb tarjima qilishgan. Tarjimada aytiladiki, Rasul Akram alayhissalotu vassalom ko'chadan Xolid ibn Validni yetalab uylariga keldilar. Dasturxon solib, kaltakesakni
pishirilganining tavoqda laganda olib kelib qo'yildi. Shunda ayollardan biri aytdilarki, Rasululloh akramga nimani pishirib berganinglarni aytdinglarmi? Dedilar. Shunda yo'q deshudi, aytdinglar deb turib, Allohning rasuli bu endi tarjimada kaltakesak deyilyapti. O'zida dob deyilgan. Bu kaltakesak dedi, qo'llarini tortib yemayman dedilar. Xolid ibn Malid, ha, nima harommi dedi? Yo'q, harom emas, biz qavmimiz yemagan, shuning uchun ko'ynimni tortmayapti dedilar. Xolid ibn Valid uni olib g'archillatib yedi degan. Tarjima shunaqa. Halbuki kaltakesakning haromligida shariatda hech qanaqa shubha yo'q. Tarjima dobni kaltakesak deb tarjima qilgan, harom narsani sahobiga yegizyapti. Tarjimasi bilan Rasulullohning dasturxonlariga qo'ydiryapti. Oshxonalarda pishiryapti. Halbuki islom ummati avvozini avvalgi kunidan bugungi kungacha kaltakesakni harom deydi. Dob nima? Dob kaltakesakdan katta, echkemardan kichik, o'rtadagi shularni oilasiga kiradigan bir hayvon. U halol. Uni hozir ham yeyishadi. O'sha vaqtda ham yeyishgan. Faqat Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlari yeb o'rganmagan ekanlar, ko'nglari tortmagan xolos. O'sha Makkada atrofda yoki Madinada bo'lmasa ekan, Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anha onamizning singillari Hamna binti Jahsh radhiyallohu anha sharqiy tarafga turmushga chiqqan ekanlar, uzoq joyga. O'sha tarafda mana shu hayvon ko'p ekan. Uni yaxshi ko'rishar ekan. O'zlarini yaxshi ko'rgan narsalarini Rasulullohga ham olib bor deb singillarini ko'rgani kelayotganda u kishiga berishib yuborgan ekan. O'shini pishirishgan ekan. Demak, bu dob halol. Kaltakesak emas. Halol narsa, lekin Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlari yemaganlar. Shu narsani biz bilmaymiz, masalan, biz diyorimizda yo'q. Avvalan bo'lmagan, hozir ham yo'q. Shuni olib kelib bizga bersa, hozir biz nima qilamiz? Shubha qilamiz, bu nima o'zi deymiz. Hech kim yemagan edi-yu, boshqa deymiz, agar bunaqa sharhlarni eshitmagan bo'lsak. Ana mana shunaqa tarzdan, tarafdan demak, bu narsani shubhali bo'lib qolishi bo'lar ekan. Qanday bo'lsa bo'lsin, shu to'rtovi sinfdagi shubhali, ya'ni zotida bu harommi o'zi, halol hayvonmi, harom narsami, halolmi deganda shunaqa shubhali bo'lib qolsa, buni faqat mujtahid ulamolarni, katta ulamolarni gapiga qarab, fatvosiga qarab aniqlanadi. Endi halol narsa o'zi, halol narsa. Lekin birovga mulk bo'lish asnosida shubha tug'ilib qoladi. Ya'ni uni haqiqatdan 100% halol molimi yoki haromdan topganmi yoki boshqami? Shubha paydo bo'lib qoladi. Ana o'sha shubha demak, bu narsadan mu'min musulmonlar vara qilishi, parhezgor bo'lishini sababiga aylanadi. Bunga misol qilib aytadilarki, qush ovlash halol narsa. Mu'min musulmon odam osmonda uchib yurgan yoki daraxtda turgan qushni ovlab, miltiq otib, kamon otib, boshqa qilib ovlab olsa, demak, uni so'yib, yeb, tozalab qilaveradi, harom. Harom emas, halol. Endi o'sha qushni otilganda qush suvga tushdi. Osmondan o'qiyib suvga tushdi. Ovchi borib olsa o'lib yotibdi. Shunda shubha paydo bo'ladi. Qush haqiqatdan o'q yeb o'ldimi yo suvga tushib dami qisib o'ldimi bilib bo'lmaydi. Yarador bo'lgandan keyin. Aynan shuning uchun bu yerda shubha bo'ldi, endi buni tark qiling deydi. Demak, halol edi qush, halol yo'l bilan ish qildi yoki ishi davomida bir shubha qiladigan ish chiqdi, u suvga tushib bo'ldi. Shu bilan haligi narsa shubhali bo'lib qoldi. Buni endi ovchiga aytadi, sen yema endi buni deyiladi. Chunki bilmaysan, o'qingdan o'ldimi, suvdan o'ldimi. Bilmaysan buni. Mana shu nimasi bor. Xuddi shunga o'xshab, ba'zi bir narsalar shubhali bo'lib qolishi bor ekan. Ana o'sha shubhali narsalarni tayini bo'lsa, tark qilinadi. Misol uchun bir odamga aytildiki, sen palonchini ayolini emgansan, o'shining bolalari seni singling aka ukang bo'ladi. Lekin o'sha qiz qayerda, birov bilmaydi.
shu o'nta qizni bittasi shu desa, haligi bolaga aytiladi shu onavi qizga ham uylanma. Chunki bittasi o'zingni sening chiqib qolish, emlikdosh sening chiqib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun ehtiyot bo'l, varaq qil, parhezgorlik qil deyiladi. Ana shunaqa oz halolni ichiga muayyan harom qo'shilib qolsa, o'sha muayyan harom haligi oz halolni ham shubhali qilib qo'yadi hammasini. Haligi aytgan qushni olib kelib to'g'ri yo'l bilan ovlagan qushlarni ichiga solib qo'yuvdi, keyin bilmay qoldi. Qaysinisi edi haligi shubhali? Qo'y dedi, hammasini endi nima qilaverlaring, qo'ylaring buni. Unisini oldingmi, bunisini oldingmi, bilmasang qaysi biri to'g'ri bo'lsa degan gapni aytiladi. Endi ba'zi bir vaqtlarda boshqacha holatlar ham bo'ladi. Misol uchun chegaralangan harom, ya'ni oz harom narsa ko'p halol narsaga aralashib ketadi. Harom oz narsa, lekin ko'p haromni ichiga aralashib ketdi. Nima qilamiz desa, bunda endi halolning hukmi g'olib bo'ladi. Halolning hukmi g'olib bo'ladi. Faqatgina haromni haromligiga hujjat olib kelganda o'shini alohida ajratib olinadi. Hujjati bo'lmasa hammasiga halolning hukmini aytiladi, chunki ajratish mumkin emas. Hammasini man qilay desang, dunyoni hammasini man qilishga to'g'ri kelib qoladi. Shaharni, qishlog'ini, yurtni. Shuningdek, ko'p haromga ko'p halol aralashib ketsa ham shunaqa. Ajratib bo'lmaydi. Ajratib bo'lmaydi-da, shuning uchun demak, bunga ommatan halol hukmini berib turib, qaysi narsaning haromligi to'g'risida aniq hujjat dalil bo'lsa, o'shini chiqariladi. Qolganini ishlatilaveradi. Qoida shu, aslida mollar hammasi halol. Musulmonlar oladigan mollar halol. Endi odamlarni o'g'irlik qilib, harom yo'llar bilan mol-mulk topishi bor narsa bu. Bu g'olib bo'lib ketgan bo'lishi mumkin, lekin g'olib bo'lgan bilan birga hujjati dalili bo'lmasa, asl ustun chiqadi deydi ulamolar. Ana shu e'tiborni olinadi-da, patvoni shunga qarab beriladi. Mana shu narsalarning hammasida parhezgorlik, vara, taqvo ustun bo'lishi demak tavsiya qilinadi. Hammasida mana shu al-halolu bayyinun val-haromu bayyinun hadisi ish beradi hamma yerda. Bu hadisni buyukligi shunda. Ana endi parhezgorlik qilaman, vara qilaman deb haddan oshib ketishga ham ruxsat yo'q. Chegarada turish kerak. Mana shu qoidalarni ishlatish kerak. Imomi Haramaynni otalari Yusuf al-Juvayniyga odamlar kelib savol berishibdi. Ba'zi odamlar yangi olingan kiyimni yuvmasdan kiyib bo'lmaydi deyishyapti. Bozordan yangi kiyim olar ekanda, oldin yuvib turib, keyin kiyish kerak ekan. Yuvmay turib kiyib bo'lmasmish. Nimaga? Deb so'rasalar, chunki shu kiyimni tayyorlash paytida to'quvchilarni, bo'yovchilarni qo'lidan tushib ketgan bo'lishi mumkin, najas pazas tekkan bo'lishi mumkin, nopokliklar ilashib qolgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bir yuvarsa yaxshi bo'ladi. Shunaqa deyishyapti ular deganda, haligi ulug' zotni qattiq achchiqlari chiqqan ekan. Aytgan ekanlarki, bular xavorijlardir. Allohning aytganini qilmasdan boshqa narsalarni fitna qo'ziydigan odamlardir. Bularni gapi shaytonning vasvasasidan boshqa narsa emas. Rasul akram alayhisalotu vasallamning davrida kiyimlar kelar edi, hech kim yuvmas edi. Kofirlarning kiyimini ham olib kiyishar edi, yuvmas edi. Bu gap qayerdan chiqdi degan ma'noda qattiq norozilik gaplarini aytganlar. Yana ba'zilar aytar ekanki, mana shu qishloqda bizni qarindoshlarimiz yashagan ekan. Shuning uchun shu qishloqda men uylanmayman, chunki birortasi qarindoshim chiqib qolsa, gunohkor bo'lib qolmaydi desa, bu ham o'sha fitnadan ekan. Bu ham fitnadan ekan. Uni qilmaslik kerak deydi.
va bunga o'xshagan juda ko'p parhezkorlik nomi bilan o'zini ko'rsatish uchun ortiqcha g'uluvga ketish, xatoga yo'l qo'yishlarga ulamolarimiz hech qachon ruxsat bermaydilar. Mana shu ko'rinishlar hozir bizda ham bor. Bir odam kelib so'rayapti. Birmas bir nechta odam so'radi. Qovun tarvuzni so'yishdan oldin yaxshilab 2-3 marta yuvib yubormasa bo'lmasa kana. Kim aytdi sizga buni? Bunaqa gap yo'q. Yo'q, shunaqa emas. O nima ekan o'zi? Desam, shu odamlar aytyapti, bu qovun tarvuz daladagi narsa, it pitlar o'tadi, har xil narsalar bo'ladi. Shuning uchun buni albatta 3 marta yuvib yuborib turib, keyin so'ymasa bo'lmaydi deyishyapti. Bittasi kelib aytadi, tuxumni 7 marta qumga ishqab yuvib turib, keyin so'ymasa halol bo'lmas ekan deydi. Hech qayerda yo'q gaplar bular. Ana shu, demak, bu vasvasa, noto'g'ri ish, bunaqa narsalardan saqlanish kerak. Choy quyayotganda piyolani ham, choynakni ham chap qo'lda ushlab bo'lmas ekan. Choy makruh bo'lib qolar ekan. Qana qilib? O'ng qo'lda olib, choynakni qo'yib turib, piyolani ham o'ng qo'lda olib, qo'yib turib, undan keyin quyib, undan keyin uzatmasa makruh bo'lib qolar ekan. Hozir hamma yerda gap shu. Kim aytdi sizlarga? Sopolar aytyapti. Qayerdan olishdi bu gapni? Yo, o'sha ustozlar aytdi. Bunaqa gap yo'q hech qayerda. Hadisda kelgani ovqatni og'ziga olib borishda o'ng qo'lni ishlatish kerak. Choynakni chap qo'lda ushlab bo'lmaydi, piyolani chap qo'lda ushlab bo'lmaydi, boshqa narsani chap qo'lda ushlab bo'lmaydi degan gap yo'q. Mana o'zishlar o'zlari savodsiz odamlar bechoralar nimadir dinda o'zini ko'rsatishni xohlaydi. Shunga mana shunaqa yo'q yerdagi narsalarni o'ylab chiqarishadi. O'shalardan biri bir majlisda o'tiribdi deydi. Odamlar ko'rganlar aytyapti endi. Biroq shu bilmasdan piyolani choynakni qo'l choynakni chap qo'lda ushlab qo'yibdi-da, baqirib qoldi deydi. Makruh qilding, endi uni ichida choyni ham ichib bo'lmasmish. Balon qilding, piston qilding deyapti deydi. Bir ulug' zot bor edi, o'sha odamni yonida o'tiribdi deb gapirayotganini deydi. Indamay o'tirdi deydi. Keyin u gaplar o'tib, osh olib kelishdi deydi. Oshab kelib qo'ygandan keyin hali katta olim odam bilan haligi choynakni makruh bo'ldi degan yonma-yon o'tiruv deydi. Olim pakkalarini chiqarib go'shtni to'rg'ayni berdilar deydi. Pakkini o'ng qo'lda olib, go'sht chap qo'lda to'rg'ashni boshladi deydi. Voy ahmoq, go'shtni harom qilding dedi. Oli, olim. Qarang, u aqllari tortganini qarang-da. Bitta majlisni o'zida birov choynakni chap qo'lda ushlasa dinga qarshi ish qilding, choynakni ichidagi choyni harom qilding deyapti. O'zi go'shtni chap qo'lda ushlab to'rg'ayapti. Mana shunaqa narsalardan biz ibrat olishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Parhezkorlik yaxshi narsa, mana aytdik. Juda ulug' narsa, buyuk narsa. Hammamiz qilishimiz kerak buni, lekin o'zini o'rnida qilish kerak. Vasvasa darajasiga o'tkaza olmaslik kerak. Shariatda yo'q narsalarni to'qimaslik kerak. Ana shunda inshaalloh yaxshi bo'ladi bu narsalar. Xo'p, parhezkorlik mo'min musulmonlarni siymosi bo'lgan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning madrasalarida dars olgan sahobai kiromlarni har birini bu ma'noda misol qilib keltirsa arziydigan. Lekin bittalarini biz aytib o'tamiz, chunki vaqtimiz nihoyatda qisqa. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. U kishini taniydiganlar aytadilarki, biz vara' parhezkorlikda Abu Bakrga o'xshagan odamni ko'rmaganmiz. Nihoyatda parhezkor kishi edi. Bir kuni bir taomni keltirib oldiga qo'yishgan edi. U kishi olib yedilar. Shundan keyin bu taom qayerdan keldi degan gap chiqib,
ibn Nu'man olib keluvdi deb aytishdi. Shunda Abu Bakr radhiyallohu anhu o'rnidan turdi-da hali ibn Nu'manni kohillik qilib topgan pulidan menga taom berdilaringmi deb haligi yutgan narsasini borib qaytarib chiqib qusib tashladi dedilar. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xodimlari bor edi. U har kuni borib ishlab bir narsa topib kelib xo'jayiniga taqdim qilar edi. Bir kuni taom ko'tarib keldi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning oldilariga qo'ygan edilar. U kishi bir olib og'zlariga solib chaynab yutdilar. Shunda hokim haligi xodim bugun senga nima bo'ldi? Har kuni ovqat so'rab yerding, bu safar so'ramay yeyording dedi. Qornim juda ochdi, shunga shoshilibman. Buni qayerdan olding? Dedilar Hazrati Abu Bakr. Men ish izlab ketyapsam, yo'lda to'y bo'layotgan ekan. To'y qilayotganlar meni eski tanishlarim ekan. Jahiliyat paytida ularni bir bemoriga men jahiliyatcha dam solgan edim. Shunda haqqini berishmagan edi. Bugun o'sha to'ydan mana shu narsani haqqingni berishdi, shuni olib kelavdim dedi. Shunda Hazrat Abu Bakr qattiq tashvishga tushdilar dedi. Menga o'sha harom narsani olib kelsan, yomon bo'pti bu deb qusishga harakat qilib qoldi. Qaytarib chiqarib olishga hech qanday ovqat chiqmaydi dedi. Odam to'planib ketdi, keyin ba'zilar aytdi, bu suv ichsa chiqadi bu. Keyin katta jomda dedi, suv olib keltirib, oxirigacha ichdi dedi, chiqmayapti dedi, oxiri chiqdi dedi. Bir luqma narsa ekan, chiqdi dedi, odamlar ko'rib bir luqmaga ham shuna qilasanmi? Nima bo'pti endi? Deyishdi. Agar shu luqma jonim bilan qo'shilib chiqadigan bo'lsa ham chiqarar edim. Chunki men Rasuli Akram alayhisolatu vasallamni haromdan o'sgan go'shtga do'zaxning o'ti loyiqdir degan hadislarini eshitganman. Meni go'shimni mana shu bir luqma ustirib qo'ymasin deb qo'rqdim deganlar deyiladi. Ana parhezgorlikni eng go'zal namunalardan biri. Siz bilan biz mu'min musulmonlar ham mana shu dinimizni ta'limotlari asosida parhezgor bo'lib, nafaqat haromni o'zidan, balki shubhali narsalardan, halolligida nuqson bor narsalardan o'zimizni tiyish harakatida bo'lishimiz kerak. Mana shu narsa bizga sharaf bo'ladi, xayr bo'ladi, baraka bo'ladi. Imom Hasan Basri Makka-i Mukarramaga borib, Harami Sharifga kirib aylanyapsalar, Hazrati Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ning avlodlaridan birlari Ka'bai Muazzamaga orqalarini berib, suyanib turib, odamlarga va'z aytgan ekanlar. Yaqin borib, gaplarga quloq solsa juda sermazmun gaplar. Keyin aytibdilarki, Hasan Basri aytibdi. Savolim bor, nima savol? Dinni asosi nima? Vara debdi. Parhezgorlik debdi. Dinni buzuvchi narsa nima? Degan ekan, tamagirlik debdi. Haligi ikkita so'z aytgan, vara, tama degan. Boshqa gap aytmaganlar. Shunda Hasan Basri juda ko'p buyuk olim. Haligi zotni gapidan qoyil qopti. Qoyil qolib, ajablanib qarab turgan ekan, u kishi yana aytdilarki, menga qaragin. Bir zarra misqolidagi vara ming misqol namoz bilan ro'zadan ko'ra afzalroqdir dedilar. Mana shu haqiqatlarni biz yaxshi bilishimiz kerak. Qo'limizdan kelganicha. Qo'limizdan kelganicha parhezgor bo'lishga, taqvodor bo'lishga, halol pok bo'lishga, birovni haqqini yemaslikka, shubhali narsalarga o'zimizni urmaslikka harakatda bo'lsak, inshaalloh
bu dünyayı ahiretini baxtiga, saadetiga müşerref bulamız. Allah subhanahu wa ta'ala barçalarımızını vara parhezgar bandalardan buluşumuzu nasip etsin. Arap dilidagi taammul sözü bir neçe manalarını özüge mücessem kılgan. Cümleden çukur oylaş, yana şu çukur oylaşka ziyade tarzda tafakkur manasıda Allah subhanahu ve ta'ala yaratken narsalarını hikmeti hakkıda şunindek sinçlaulik bilen karaş her bir narsaga ve her bir narsanı çukur organiş manalarını hem öz içige agam buladı bu sözü.